Mana, hurmatli obunachilar, gigant qo'chqorimizni yungini olish jarayoni. Xudo xohlasa, buni yungini olib bo'lganimizdan keyin ham sizlarga ko'rsatib, ma'lumotlarni beramiz. Bu necha kilo chiqadi buni вес i? 140 kilo chiqadi. 140 kilo, a? Xotirjam chiqadi. Tishi nechta? 3 yashar, oltita. Olti tish. Olti tish. Olti tish. Uyda boqib o'tirgan qo'ylar. Ha, buni olib kelib, shu tayyorlab hali qilyapmiz. Kelganda уже haligi bozor unaqada ham olib kelganimizda suyagi diyu. Juda ozg'inida. Ha, juda ozg'in edi. Endi bu qo'chqor, ha, bir YouTube'ga qo'yganimizda To'raqo'rg'ondan telefon qilishdi. 1500 dollar bering degandim. 1000 dollar beramiz, 1000 dollar pul u yerda bu yerda dedi. Yo'q, aka, dedim, sotmayman dedim-da, xullas, sotish to'xtatib qo'ydim. Shuning uchun endi o'zim seleksiya qilaman degan niyatim bor bunda.